Qorin och. Magazinda hamma narsa bor, lekin pul yo'q. Bodringiz yo'q. Tuz yo'q bunga. Kechirasiz, aka, tashqarida turgan BMW siznikimi? Ha, maniki. Shunday olib turing, chiqib ketay, aka. Aka, shuni narsalarni olaman, pulni BMWdan olib kelib beraman, maylimi? Bemalol, aka. Akam, to'rtta Chempion sandwich упаковка qilib bering. Xo'p, bo'ladi, aka. Oilaviy yeymiz-da, bu zo'r-da. Yaxshi ketyaptimi bundan? Да. Kechirasiz, aka, anavi Mercedes GLA siz 350 BMW 800 sizdan emasmi? Ruxsatgami? Ruxsatga olib olasizmi? Bo'ldi, olaman. Akam, shunday narsalarni olib chiqaman-da, mashinadan pulni olib kelib bersam bo'ladimi? Bekorlarni beshtasini aytsin. Tur qo'l ikkalangim chiqib ket. Aptingni qara. Ah, fuck. Ой, бомж! Беспощадно! Qanday Genesis Mercedes-Benz X6 600 qanaqa mashina u? Sen тупой misan? Ya men turishimga Mercedes kim ishonadi? Orzu qilishga. Orzularing Orzu bisyor. qilolmayman. Orzularing bisyor.